bergan kunlar tinch xotirjam edi ishga deb o'lgan yo'limiz ravon nafas ham olardik hech bir to'siqsiz bu nehol deya bo'ldik barchamiz hayron balki shukronalik yetishmagandir tojdor virus haqiqatni anglatdi bu on an. ulkan sinov bo'lib tushdi boshlarga endi xalqim ham izlar uning chorasi bahor yashillikni sog'ingan ko'zlar ko'rdi pandemiya manzarasini hayot bu ko'rgulikka ko'nar bir zum to'xtaganday kulgu handamiz olloh bergan bardosh va kuch sabr bilan qo'llar duoda va joynamozdamiz davlat himoyasi sezildi bunda kerakli choralar qo'llandi bunda el otasi tinchilik va sog'liq posbonlari kunni tungi ulab izlandi unda tun ortidan tong kelishi oddiy haqiqat u bor ekan duolar bo'lar ijobat bu nurli tilaklar uyg'ongan palla muqaddas kunlardan xayru ehsondir bu onlardan umidvor qalb egalari yaratgan ulug'lagan hazrati insondir ramazon oyidan kuch oldi ular berilgan rag'batdan ruhlandi ular o'z xalqini mustahkam qo'rg'onlik qilay degan ezgu niyatda qo'zg'oldi ular yana oldi qo'lga mehnat qurolim har bir g'ishtga joylab dildagi borin o'zbegim uylarin qurishda ilg'or quruvchi ustalar tikdilar o'z shirin jonin birdamlik birodarlik namoyon etib qutlug' kunlarga ham yetdik ming shukur oshqozonlar to'la palov damlanib sog'inib bir birimizga ilindik shukr. bu tong quyoshiga intiq juft ko'zlar ayyom azoniga muhtoj ko'ngillar yurt bo'ylab kezadi ihi ramazon hayit muborak der pokiza dillar bu damlar quvonchi cheksizdir illa barchamizni baxt saodatga eltishi aniq nurli niyatlar bo'lgan mushtarak bu kunlar xalqimizga bo'lsin muborak aziz vatandoshlar salidity group kompaniyasi hamisha siz bilan birga salidity group kompaniyasi sizlarni Eid ramazon hayit ayyomi bilan chin dildan muborakbod etadi biz qurayotgan ko'rkam shinam va mukammallikka ega o'zbegim ilita turar joy majmuasi siz uchun ajoyib tuhfadir hayit ayyomingiz muborak bo'lsin